OCR 1000 metr. Bir gektarga kapilni ishlanga kerak bo'ladi bizga. Yuqori hosil olish uchun tumanda kerakli barcha shart-sharoitlar yaratildi. Shundan buning uchun Oqqo'rg'on agroklaster mas'uliyati cheklangan jamiyati hududidan joy tayinlandi va 3 oy ichida mana bu zavod ishga tushirildi. Bu texnikalarning narxi 3 million dollardan tashkil qiladi. Kam xarajat, usti yopiq bino va suv bo'lsa ishlayveradi. Qo'l mehnati talab etadigan jihatlari kam. Hammasi boshqada turilsa bo'lgani. Ishlash mexanizmlari ham oson. Kompyuterga oid bilimlar bo'lsa kifoya. Hozirda yigitlarga barcha jarayonlarni o'rgatib bo'ldim. Ular o'zlari mustaqil xomashyo tayyorlashmoqda. Zamonaviy avtomatlashtirilgan. Ularni nazorat qilib turilsa bas. Bundan tashqari zavodda ustoz shogird an'analari yo'lga qo'yilgan bo'lib, zavodga yaqin mahallalardagi ishsiz yoshlar jalb qilindi. Hozirda Qo'rg'on tumanidagi Zarashon Navro'z mahallasidagi 20 nafar yosh zavodga ishga qabul qilinib, faoliyatlarni boshlashdi. Ish vaqti 2 smenada tashkil etilgan. Shlangalarni o'zimiz ishlab chiqaryapmiz. Biz avvalambor o'zimiz tumanimiz fermerlari hamda klasterimizdagi paxta gektarlarimizga o'zimiz ehtiyojimizdan kelib chiqib ta'minlangandan keyin, hozir boshqa respublikamiz boshqa viloyatlariga ham shartnomalar qilyapmiz. Ularga ham ta'minlab beramiz. Ahamiyatlisi bu mahsulotlar buyurtmachilarning ehtiyojlariga qarab turli hajmda va miqdor. Yilda ham paxta terimdan oldin yig'ishtirib olganmiz o'tganisini. Buni qaytadan yana yuvib, seriyot qilib ishlab, yana shlanga ishlab chiqaryapmiz. Buning afzalligi seriyoni boshqa joydan sotib olgandan ko'ra bu arzonroqqa tushadi. Ham dalalar toza bo'ladi. Ta'kidlanganidek, yangi zavod ishga tushganidan fermer xo'jaliklari va klaster egalari ko'proq xursand. Negaki tomchilatib sug'orish uchun ishlatiladigan bu mahsulotlarni ular xorijdan qimmat narxga sotib olardilar.